BBC qo'liga O'zbekiston bosh prokurori Nig'matilla Yo'ldoshev, bosh vazir o'rinbosari Jamshid Qo'chqorovga moliya vaziri o'rinbosari faoliyati ustidan tekshiruv o'tkazishini so'rab yozgan xati kelib tushdi. 11 noyabrda bosh vazirning moliya, iqtisod va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha o'rinbosari Jamshid Qo'chqorovga yo'llangan bu maktubda aytilishicha, moliya vazirining o'rinbosari Abdumuxtor Ergashev o'z ukasi Z. Ergashev rahbarligidagi Bek Agro Export va M. Ismoilov rahbarligidagi Melek Don Agro mas'uliyati cheklangan jamiyatlarga umumiy hisobda 20,3 milliard so'm o'tkazish bo'yicha Agrobank boshqaruviga va qishloq xo'jaligini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash jamg'armasiga bosim o'tkazgan. Xususan rasmiy maktubdan bilinishicha, Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanidagi Agrobank filiali moliya vaziri o'rinbosari Abdumuxtor Ergashevning ukasi Z. Ergashevga tegishli Beg Agro Export firmasiga joriy yilning 16-aprelida 4 milliard so'm mablag' ajratgan. Bosh prokurorning yozishicha, bu 4 milliard so'mning 2,5 milliardini Ergashev so'ngra o'zi egalik qiluvchi boshqa firma Bek ko'mak firmasiga texnik xizmatlari uchun o'tkazib, maqsadsiz sarflab yuborgan. Hatto aytilishicha, mazkur holatlar yuzasidan ishga aloqador shaxslardan tushuntirish xatlari olinganda, moliya vaziri o'rinbosari Abdumuxtor Ergashev ularga bosim o'tkazib, pullarni ajratishga majbur qilgani aytilgan. BBC mazkur holat yuzasidan Moliya vazirligiga murojaat qilganida, vazirlik matbuot xizmati bunday tekshiruv haqiqatdan ham olib borilayotganini tasdiqladi. Matbuot kotibining qo'shimcha qilishicha, tekshiruv qonun doirasida ko'rib chiqiladi va qo'shimcha ma'lumotlar Bosh prokuratura tomonidan taqdim etiladi. BBC bu ish bo'yicha Bosh prokuraturaga ham murojaat qildi, ammo javob olgani yo'q. 43 yoshli Abdumuxtor Ergashev o'tgan yil sentyabrida O'zbekiston moliya vaziri o'rinbosari etib tayinlangandi. Surxondaryo viloyatining Qumqo'rg'on tumanida tug'ilgan Ergashev 1 yil qishloq xo'jaligi vazirining o'rinbosari bo'lib ham ishlagan. BBC ayni damda Abdumuxtor Ergashevning o'zidan ham munosabatini olishga urinmoqda. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi xabar qilishicha, 2020 yilning 9 oyi davomida korrupsion jinoyatlar oqibatida 200 milliard so'mdan ortiq moddiy zarar yetkazilgan. Shu yilning 9 oyi davomida huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan jami korrupsiya holatlari yuzasidan 838 ta jinoyat ishlari qo'zg'atilgan bo'lib, shundan sudlarga yuborilgan 454 ta jinoyat ishlari bo'yicha 647 nafar mansabdor shaxs jinoiy javobgarlikka tortilgan, deyiladi agentlik xabarida.